Assalomu alaykum va rahmatulloh. Bugun sotuvimizda Jack M3 ko'pchiligimiz bilamiz qanaqaligini, shunday bo'lsa-da eslatib o'taman. Jack M3 1.8 lik atmosfer motor bilan jihozlangan. Motorimiz stepeniya hisoblanadi. 134 ot kuchiga ega. 15 razmerdagi ballonlar hamda quyma alyuminiy disk hisoblanadi. Motor Toyota bilan совместно ishlangan, metan yoki propan bemalol qo'yishingiz mumkin. Hozir benzinda turibdi. Benzin rasxodi esa 7-8 atrofida rasxod turibdi. Elektron o'yinni ko'tarib oladiganlar sifatli plastik ishlangan obshipka qismi, elektron usulli rul, 5 bosqichli korobka va yaxshigina monitor. Mashina 9 kishilik va hop B kategoriyada, ya'ni lyubitelskiy kategoriya deymiz o'zimiz. O'shanaqa kategoriyada bemalol yurish imkoniyatini bera oladi. Va bemalol bunda bog'cha uchun, tadbirkorlik uchun, odam tashish, A nuqtadan B nuqtaga ishlar olib borish, shunaqa o'xshagan biznes turlariga xizmat qila oladigan mashina hisoblanadi. Yoki buni hozirda liniyalarga ham qo'yish mumkin. Orqa taraf bagaj yaxshigina ochiladi, zadi kameralari bor, sensor datchiklari bor. Uncha yuk sig'adi. Mashina tan narxi hozirda 215 million 460 ming so'm hamda aprel oyi oxirigacha mashinalar oq rangiga 5% lik skidka e'lon qilingan. 5% dan hech bo'lmasa 10 million 11 million oralig'ida summa bo'lib qoladi. Pastda raqam qoldirganman. Bemalol aloqaga chiqsanglar, olish tartiblarini yanada batafsil tushuntirib o'taman. Jackning bundan tashqari yana boshqa modellari ham bor. Albatta, bog'laning Tashkent Motors'dan kelib o'z mashinangizni olib keting. Sog' bo'ling.